Ketasanmi? Ha. Qaytasanmi? Yo'q. Hech qachon? Hech qachon. Sevasizmi? Yo'q. Yo'q deng. Yo'q. Sog'inasiz? Mamma, hechamda. Unuta olasizmi? Bo'lmasam-chi? So'z berasizmi? Nimaga? Mani eslamaslikka. Sen ham so'z ber mana deb. Asara yig'lamaslikka. Nega jimsan? Biz bunga kelishmadik. Sandan ko'p narsa so'radimmi? Ha, shunaqa. Sen so'raganing oldida bu hech narsa emas-ku. Shunaqami? Yaxshi. Nimaga turibsan? Adashmasam, ketmoqchi deng? Ha, deyapsizmi? Ha, ket. Qayoqqa ketaman? Ketmayman. G'alati qilsan? Sizga boshqalar yoqadi-da. Telba. Shunaqa, telbaman. Ajab bo'lsin. Sevmaysizmi? Bo'ldi, yig'lama. Yig'laganim yo'q. Qara qor yog'yapti. Chinni voy, hozir yoz-ku. Farishtammi, qovog'idan qor yog'yapti. Ajab bo'pti. Xo'sh, taksi to'xtataymi? Nimaga? Sanga-de. Ketmoqsan-ku. Ha, siz shuncha qizga tashab ketaymi? Hechamda. Bu joyda hech qanaqa qiz yo'q-ku. Boshqa joylarda boru? Bo'ldi-da, endi qani kelchi. Qo'limni qo'yib yuboring, og'riyapti. Kaftingni yuragimga qo'y. Sezyapsanmi? Nimani? Yuragim og'riyapti. Qattiq og'riyaptimi? Ha, agar sen ketsang, butunlay urmay qoladi. Mani kechiring. Telbaginam, seni yaxshi ko'raman. Jonimdan ham ortiq ko'raman. Rostdan? Rostdan. Aldadim. Yana ustimdan kulyapsizmi? Jonim. Boshqasiga qarasiz, o'ldiraman. Hazillashmayapman. Bo'pti, bo'pti, kelishdik. Nimaga anu qiz sizga qarab kulyapti? Qayoqdan bilaman, kulgisi kelgandir-da, voy. Ha, agar sizga kulganda ham bormi? To'xta. Kunini ko'rsatardim. Manga emas. Qara, ana oramizdagi yigitlarga qarab kulgandir-da. Ajab bo'pti. Xudo, o'zing sabr ber. Bu qiz telba. Ajab bo'pti. Yana kuladi-ya, yur ketdik. Xo'p, bo'ladi. Kechiring. Xo'p, kechirdim. Oysha, hamda